Bola o'g'rilari. Xullas, biz bola o'g'irlaymiz. Qo'rqib ketdingmi? Agar yoqmasa, istamasang hoziroq ketishing mumkin. Yo'q. Menga farqi yo'q. Ishlayman opa. Pul kerak dedim-ku sizga. Bu uzil-kesil qaroringmi? Ha. O'zi bittada sezgandim. Sen ham o'zimizga o'xshab g'irt yuraksiz ekanligingni. Yaxshi. Xullas, quloq solgin. Sen bola o'g'irlaysan. Faqat sharti bolani nima qilyapsizlar deb so'rash yo'q. Tushundingmi? Xo'p. Bolani yoshini farqi yo'q. Kattami, kichikmi, umuman farqi yo'q. Eplasang, yoshi kattalarni ham o'g'irlashing mumkin. Qanday qilib o'g'irlayman? Men bunaqa ishlarni umuman qilmaganman. Epla olmasam kerak, opa. Eplisan. Buni sezib turibman. O'zim senga yo'lini o'rgataman. Qo'lga tushsamchi? Endi tushmaslikka harakat qilasan. Mana men, shuncha paytdan beri tushmayapman-ku. Ha qizim. Oyjon. Voy, nima bo'ldi? Nega ko'chada o'tiribsizlar? Yana dadam. Uyga kirmay qo'qoling. Dadam yana ichib kelganlar. Meni ham tutib urdilar. Ukamni olib qochib chiqdim. Nima qilsam bo'ladi bu odamni? Namuncha ichib kelmasa. Uyga och qoldik. Dadam uydagi hamma narsani, ozgina qolgan nonni ham yeb qo'ydilar. Qizim. Xavotirma. Mana olib kelganman. Bugun idish-tovoq yuvgandim. Jonim. O'zim o'rgilay. Bu odam bilan yashagandan ko'ra o'lgan ma'qul. Qochib ham qutulolmayman. Shu ikki balam bo'lmaganda allaqachon qochib ketgan bo'lardim-ku. Lekin ular bilan qayoqqa ham borardim. Hamma ayb o'zimda. Maktab davridanoq oyog'imni qiyshiq bosib, shu bilan qochib ketdim. Mana endi har gap ikkisida o'zimni yuzimga soladi. Hamma ayb o'zimda-da. Uf, to'ydim bu hayotda. Qani, yuringlar. Uyga kiramiz. Qorningizni to'yg'izamiz. Yura qol. Qani, kir qizim. Assalomu alaykum. Akam obodo ish yo'qmi? Yo'q, yo'q. Aka ish kerak emasmi? Ha, yo'q. Opa ish kerak emasmi? Yo'q, yo'q, kerak emas. Hoy qiz. Meni chaqiryapsizmi? Ha, seni chaqiryapman. Bu yoqqa qaragin. Labi opa. Qara, ish bor edi. Ishlamoqchimisan? Ha, ishlayman. Nima ishlar qo'lingdan keladi? Voy, hamma ish qo'limdan keladi. Nima bo'lsa ishlayveraman. Ha, yaxshi. Mashinaga o'tir bo'lmasa, mashinada tushuntiraman. Xo'p. Kirur, eshikni yop. Xo'p. Ke. Mana shu meni uyim. Menga qara. Mana shu uyimni hamma yog'ini artish kerak. Men chetga ketgandim. Anchadan beri uyga odam kirmagan. Derazalarni chang bosgan. Xullas, hamma yer chang bo'lgan.
Hamma yoni tozalab berasan. Eshitdingmi? Qo'yni sinch bo'lsin opa. Zo'r qilib tozalab artib beraman. Yaxshi. Unda men biroz dam olaman. Xo'p. Sen ishlaringni qilib bo'guningacha uyg'onaman. Xo'pmi? Xo'p, mayli. Mana buni uy desa bo'ladi. Oho, ana, hamma yoni chiroyli qilib qo'yibsan-ku, a? Ha, opa. Doim o'zimni chaqirsangiz, o'zim kelib artib ketaveraman. Ha, yaxshi. Ma'qul. Lekin, men haqimda, meni uyim haqida hech qayerda gapirib yurmagin-a? Chunki meni ishim o'ta nozik. Tushuntira oldimmi senga? Xo'p, kelishdik, opa. Yaxshi. Ish haqing. Rozimisan? Ha. Roziman, opa. Rahmat. Ay, yaxshi. Unda ketaver. Xo'p. Eshikni yopib ketaver. Xo'p, bo'ladi. Muzlatgichda shirinlik bor edi. Bolalarga ozgincha olsam, sezmas. Suv qotmadingmi? Yo'q. Suvmi kechonim. Bola, yana ko'chadasizlar-ku? Dadam uydala oyi. Ikkita o'rtoqlari ham bor. Obbo, yana uyda ichkilikbozlik avj oldida. Mayli, qaranglar, sizlarga nima olib keldim. Shokolad! Voy! Assalomu alaykum. Rahmat, oyi. Osh bo'lsin. Bitta xonadondan sizlar uchun oldim. Rahmat, oyi. Qani endi yuringlar, sekin ovozimiz chiqarmasdan boshqa xonaga kirib olamiz, xo'pmi? Xo'p. Qani kiring. O'tir mashinaga. Tinchlikmi, opa? Tinchlik, o'tir, gap bor. Mashinada gaplashamiz. Senga ish kerakmi o'zi? Ha, kerak. Kerak bo'lsa o'tir. Xo'p. Qo'rqib ketdingmi? Bilaman nimaga qo'rqaningni. Ahmoq ekansan. Kameralar bor deb o'ylamadingmi? Kechiring, opa. Bolalarimga deb bo'lgandim. Boshqa o'g'irlik qilmagin. So'rasang, o'zim beraman. Tushundingmi? Xudo ursin, opa, boshqa o'g'irlik qilmayman. Bolalarim bor degin. Necha yosh bolalaring? Bolalarim ikkita, bir o'g'il, bir qiz. Qizim 12 yoshda, o'g'lim 4 yoshda. Ering ishlamaydi yoki ichadi, to'g'rimi? Ha, shunaqa. Ha, kimdadir nimadir bor, nimadir yo'q. Senda, menda bor narsa yo'q. Menda esa senda bor narsa yo'q. Hamma narsangiz bor-ku, opa. Meni farzandim yo'q. Shunday bo'lishiga o'zim aybdorman. Yoshlikda qilgan xatolarim oqibati bu. Ha, o'zini mish qilishim kerak, opa. Borganda ko'rasan. Ha, haqqini o'tgan safargidan ham yaxshiroq qilib beraman. Voy, roziman, opa.
Yaxshi. Ketik bo'lmasa. Haydang. Xo'p. Xo'sh, bu safar uylarni yaxshilab yig'ishtirib berishing kerak. Hamma yoni tozalashing kerak. Hamma yoq faqat yarqirasin. Tayyorman opa. To'rt soatda ulgurasanmi? Ha, amallayman. Xavotir olmay. Unda ishingni boshla, men dam olaman. Mayli, xo'p. Atrupalari buncha ko'p. Voy. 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 Ishqilib kamerasi yo'qmikan? Tasavvursan bilmasa kerak. Pomada surib shuncha o'zgardimi? Shunisini olsam bilib o'tiribdimi? Rosa ko'p ekan-ku. Shu bilan bu ayolni qayerda ko'rib o'tiribman. Mardikor bozorga ham biroz chiqmay turaman. Bilib qasiyam. Kim meni topolmaydi?
Hoy. Bo'ldingmi? Ha, aytgancha isming nima edi? Shahina ismim, opa. Ha, bo'ldingmi ishlaring tugatib? Ha, bo'ldim. Unda muzlatgichini ichini bo'shatib, tozalab yuvib qo'ygan. Opa, ich to'la ekan-ku. Hammasini tashlab yuboraymi? Ha, tashlab yubor, hech narsa qolmasin. Haligi, agar yodimasiz, ichidagilarni o'zim bilan olib ketsam maylimi? Tashlab yuborgandan ko'ra deyman-da. Ha, mayli. Bo'lmasa, olaver. Hammasini olib ketaver bo'lmasam. Rahmat. Agar halol ishlasang, doim uyimni o'zing tozalaysan. Soz beraman, opa. To'g'ri halol ishlayman. Mayli, unda men ishimni boshlay. Mayli, ishing tugatib o'zing ketarsan uyinga. Xo'p, opa. Rahmat. Tinchlik shekilli. Malika? Malika? Voy, oyi, nima olib keldingiz? Bugun bayram qilamiz. Mazza qilib. Uking qani? Uxlab qoldi, oyi. Mayli, tez borib uyg'otgin. Bir mazza qilaylik bugun. Xo'p, hozir, oyi. Baraqa. Erim hali ko'cha sang'ib yuribdi shekilli. Kelmasdan bularning yarmini bekitishim kerak. Bo'lmasa o'ziga o'xshaganlarni chaqirib, hammasini yedirib yuboradi. Topgan pulimni ham, ana o'g'irlagan pullarimni ham ishlatib bo'ldim. Endi yana ish izlash kerak. Mardikor bozorga esa bora olmayman. Idish tovoq yuvishga ham odam olishibdi. Nimamish? Qo'lim yigirmish. Hozir kimni qo'li yigirmas? Xuddi o'zlari o'g'irlik qilmaydiganda gapirishadi bular. Ey, sekira yursang bo'lmaydimi? Yuragimni uchirding-ku. Ey. Qani, o'tir mashinaga. Siz meni qayerdan topdingiz, opa? O'tir mashinaga dedim, gaplashamiz. Yana ish bormi deyman? Mashinada gaplashamiz. Xo'p. Topa olmaydi deb o'ylaganmiding? Yo'q, nega endi, opa? Biror nima qilmanmi? Seni halol, qiynalgan ayol deb o'ylagandim. Ammo bilsam, fe'lingga yarasha shunaqa hayot berilgan ekan senga. Bu nima deganingiz? Bu sen o'g'risan deganim. Sen qasam ichib meni ishontirganding-ku, to'g'rimi? Men hech narsa o'g'irlaganim yo'q. Tuhmat qilmay, opa. G'irt ahmoq ekansan. Senga uyda kamera bor degandim-ku. Opa, men bilmasdan qoldim. Kechiring. Agar istasam-chi, seni mana shu qo'limdagi video bilan qamatib yuborishim mumkin. Uzr, opa, jon boshqa qilmayman. Meni kechiring. Senga juda ham pul kerakka o'xshaydi, to'g'rimi? Ha, shunaqa. Menga o'xshab yashashni istaysanmi? Uying bo'ladi. Mana bunaqa mashinang bo'ladi. Ko'p-ko'p puling bo'ladi. Rostdanmi? Albatta xohlayman. Kim ham xohlamasdi, opa? Unda senga ish taklif qilaman. Ammo bu ish sal qaltisroq. Rozi bo'lasanmi? Menga farqi yo'q, opa. Nima ish bo'lsa ham qilaveraman. Yaxshi yashasam bo'ldi. Yaxshi. Unda uyda hammasini tushuntiraman senga. Xo'p. O'tir. Opa, o'zi nima ish qilishim kerak? Shoshilma. Mana bu senga. Menga. Ol. Rostdan mengami? Albatta senga. Endi o'zim senga ishimizni tushuntiraman. Xo'p.
Xullas, biz bola o'g'irlaymiz. Qo'rqib ketdingmi? Agar yoqmasa, istamasang hozirroq ketishing mumkin. Yo. Menga farqi yo'q. Ishlayman opa. Pul kerak dedim-ku sizga. Bu uzil-kesil qaroringmi? Ha. O'zi bittada sezgandim. Sen ham o'zimizga o'xshab g'irt yuraksiz ekanligingni. Yaxshi. Xullas, quloq solgin. Sen bola o'g'irlaysan. Faqat sharti bolani nima qilyapsizlar deb so'rash yo'q. Tushundingmi? Xo'p. Bolani yoshini farqi yo'q. Kattami, kichikmi, umuman farqi yo'q. Eplasang, yoshi kattalarni ham o'g'irlashing mumkin. Qanday qilib o'g'irlayman? Men bunaqa ishlarni umuman qilmaganman. Epla olmasam kerak opa. Eplisan. Buni sezib turibman. O'zim senga yo'lini o'rgataman. Qo'lga tushsamchi? Endi tushmaslikka harakat qilasan. Mana men, shuncha paytdan beri tushmayapman-ku. Sen hayajonlanma. Boshida o'zi shunaqa bo'ladi. Sizga aytishga oson. Qani o'zingni qo'lga olginchi? Xullas, seni kuzatdim. Bildim. Seni o'g'ling bor, shundaymi? Ha. Unda rejani eshitgin. Bu aslida juda ham oson. Allaqachon bola o'g'irlashni bu turi bizni sinovimizdan o'tgan. Seni mana shu bolang bizni asosiy qurolimiz bo'ladi. Qanaqasiga? Xullas, meni eshitgin. Bir qog'ozga manzilingni yozasan. Ya'ni uyingni manzilini yozasan. Keyin bolangni ko'chani o'rtasida qoldirib, o'zing uyingga ketasan. Ha bolang, oyimga oboring deb yig'lasa bo'ldi. Nima? Tushunmadim. Keyinchi? Asosan maktab bolalari yuradigan yo'lda bolangni qoldirsang, albatta biror bir bolani rahmi kelib, cho'ntagida yozilgan manzilga bolangni oboradi. O'shanda sen ishga kirishasan. Men nima ish qilishim kerak bo'ladi shunda? Mana shu dorini ro'molchaga sepasanda, kelgan odamni burniga bosasan. Bo'ldi, tap etib hushidan ketadi. Keyin meni chaqirasan. Bu yog'ini esa o'zim hal qilaman. Qo'rqayapman opa. Bolam yo'qolib qolsa-chi? Hech kim olib kelmasa-chi? Yoki milisiya ushlasa-chi? Harakat qilasan-da organ xodimlaridan qochishga. Agar ushlab olishsa, ha endi chiqib ketibdi uyimdan bola. Yaxshi ham olib keldinglar deb, rahmat sizlarga deb aldiysan. Bolamni shunaqa chiqib ketadigan odati bor deysan. Bo'ldi, shu bilan ish bitadi. Ko'rdingmi, hech qanaqa og'ir mehnat qilmaysan. Ammo jaraq-jaraq pul ishlaysan. Xo'p, roziman. Unda bor o'rgan, ishga kirishgin. Faqat ehtiyot bo'lgin, xo'pmi? Xo'p. O'g'lim. Sen mana shu yerda turib turasan, xo'pmi? Men hozir senga shirinliklar olib kelaman. Hech qayerga ketmasa, shu yerda kutib tur. Mana bu qog'ozni esa cho'ntagingga solib qo'yaman, xo'p? Oyi, ana qolib kelasizmi? Ha, albatta olib kelaman. Agar kelavermasam, yig'lashni boshlagin, xo'p? Yana agar birorta odam kelsa, ularga shu qog'ozni bergin, xo'p? Oyimga olib boring deb yig'laysan, xo'p? Keyin seni menga olib keladi, xo'pmi? Xo'p. Assalom, hozir kelaman.
qarmoq elindi. Pulingni berchi? Oyimga boraman. Tezroq uyga borib, ularni kutib olishim kerak. Kim bor? Hozir. Assalomu alaykum, kelinoy. Va alaykum assalom. Voy, qayerda eding? Yo'lda ko'rib qoldim. Yig'layotgan ekan. Keyin qo'lidagi qog'ozda manzil yozilgan ekan. Shunga olib kelaverdim. Voy, baraka toping. Bu bolam shmaguri, shunaqa qochib ketadigan odati bor. Shuning uchun cho'ntagiga har doim manzil yozib qo'yaman. Yo'qolib qolmasin degan manda. Sen ham menda aqlli bo'lib o'lgan. Xo'p. Bo'ldi, ish bitdimi? Aniq hech kim ko'rmadimi? Yo'q shekilli. Endi nima qilasiz uni? Bu yog'i meni ishim. Bo'ldi, sen ishing shu bilan tugadi. Tabriklayman, lekin zo'r o'talading. Mana buni ol. Ol? Mengami? Ha, senga. Opa, bo'ldimi? Hammasi tamommi? Voy, bo'ldi. Sal o'zingni qo'lga ol. Hech narsa ko'rmagandek, bilmagandek yuraver. Tuya ko'rdingmi? Yo'q. Tamom. Mana bu pullargacha bor xohishlaringni amalga oshirib, bu hayotdan lazzatlanib, mazza qilib yasha. Bo'pti, men ketdim. Xo'p, opajon. Bo'ldi. Hammasi tugadi. Endi rostdan ham bu pullarni mazza qilib ishlataman. Ana qizcha nima? Ular nima qilisharkan? Men nima ishim bor? So'rasam ular meni aniq soq qo'yishmaydi. Asosiysi pulni oldim-ku. Alo. Ha, o'rtajon, yaxshimisan? Ha, ha, esimda. 15 grammli toza karat bo'lsin. Pulidan xavotir olma. O'zim qilib yuboraman. Malika? Sanjar? Malika? Nega jim bo'lar? Sanjar! Malika! Malika! Qizim? Malika! Sanjar! Malika! Ay, o'lsin! Sanjar! O'g'lim, qayerdasizlar? Qayerga ketdi bular? Alo. Alo, eshityapsizmi? Bollarni siz olib ketdingizmi? Qanaqa bollar?
bolalarni ko'rishni ham qo'ymading-ku. Zokir. Zokir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Malika bilan Sanjar ko'rmadingmi? Yo'q. Boya mahallada futbol o'ynashganini ko'rgandim. Uyis yonida qora mashinada ikkita amaki olib ketganini ko'rdim. Voy. Qora mashinada? Ha. Nomerni ko'rdingmi? Yo'q. Yangi mashina edi. Yangi mashina degan. Shunday. Bolalarimni o'xlashgan. Aniq o'g'irlashgan. Nimaga? Nimaga? Hozir militsiyaga qo'ng'iroq qilaman. Yo'q. Militsiyaga qo'ng'iroq qila olmayman. Unday bo'lsa o'zimni kirdikorlari fosh bo'ladi. Endi nima qildim? Lobarpa bor-ku. Lobarpaga qo'ng'iroq qilaman. Alo. Lobarpa. Bolalarim. Bolalarim o'g'irlashdi. Yo'qolib qolishmadi, rostdan ham o'g'irlashdi. Yo'q, yo'q, hali aytmadim. Voy, militsiyaga borganim yo'q. Birinchi bo'lib sizga qo'ng'iroq qilyapman. Iltimos, sizdan bolalarimni topib bering. Topib berasiz. Ishonaman. Sizga ishonaman, opa. Rostdan topasiz. Xo'p. Bolalarim. Sanjar, Malika. Qayerda? Qayerdasizlar? Bolajonlar. Kim bor? Hozir. Assalomu alaykum, kenaya. Va alaykum assalom. Voy, qayerda eding? Yo'lda ko'rib qoldim. Yig'layotgan ekan. Keyin qo'lidagi qog'ozda manzil yozilgan ekan. Shunga olib kela berdim. Voy, baraka toping. Bu bolam shmaguri, shunaqa qochib ketadigan odati bor. Shuning uchun cho'ntagiga har doim manzil yozib qo'yaman. Yo'qolib qolmasin degan manda. Sen ham menda aqlli bo'lib bo'lgan. Xo'p. Opa, nima bo'ldi? Topdingizmi? Bolalarimni topdingizmi? Ha, topildi. Qayerda ekan? Gapirsangiz-chi. Ularning izini topdim oxiri. Qayerda ekan bolalarim? O'zingni qo'lga ol. Xo'p. Ha, ularni bir guruh bizga o'xshaganlar o'g'irlashgan ekan. Nima? Qizim. Qizim qayerda hozir? Qizingni chetga sotib yuborishibdi. Bo'lishi mumkin emas. O'g'limchi? O'g'lingni afsuski allaqachon organga topshirishgan ekan. Nima? Bo'lishi mumkin emas. Bo'lishi mumkin emas. Axir ularda ayb yo'q-ku, nega? Nega?
Bolalarimni topib ber. Topib ber bolalarimni. Topib ber bolalarimni. Yolvoraman. Bolalarimni topib ber. Iltimos topib ber. Iltimos. Ah.